Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaroni 80 ming dollar evaziga tuman hokimi lavozimiga ishga joylab qo'yishni va'da qilgan shaxslar ushlandi. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti tomonidan tuman hokimi lavozimiga tayinlash evaziga 80 ming AQSh dollarini talab qilgan shaxslar qo'lga olindi. 2023-yil 18-may kuni Ichki ishlar vazirligiga Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida yashovchi fuqaro ariza bilan murojaat qilgan. Joriy yilning aprel oyida o'zini prezident administratsiyasi xodimi sifatida tanishtirgan shaxs va sherigi unga Farg'ona viloyatining Uchko'prik va Beshariq tumanlari hokimlari 30-aprel kuni referendum o'tkazgandan so'ng lavozimdan bo'shatilishlarini aytgan. Ularni o'rniga nomzod qildirgan yurganliklarini Uchko'prik tumani hokimi lavozimiga tayinlanishini hal qilib berish evaziga 80 ming AQSh dollari shundan hujjatlarni rasmiylashtirish uchun avvaldan 25 ming AQSh dollarini talab qilayotganliklarini aytgan ariza muallifi ularga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Arizaga asosan Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti, jinoyat qidiruv xizmati, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Mirobod tumanida 2 nafar shaxs ariza muallifidan talab etilgan pullardan 25 ming AQSh dollari bonak sifatida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Ularning yonidan bir nechta fuqarolarni rahbarlik lavozimlariga tayinlanishini so'rab, prezident administratsiyasi nomiga yozilgan ariza va ilova hujjatlari tekshirib ko'rish uchun olingan. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti tomonidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi va 28 bilan 211-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, har ikki gumonlanuvchi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida qamoqqa olingan.